Shoira boshladik bo'lmasa, sizni biladiganlar sizni millioner deyishadi. Shu rostmi? Ha, bu sollar milliarder ham deydi. Qaysi pulda millionersiz? Milliarder shu menimcha o'zbek pulida da, qaysi pulda bo'ladi? O'zbek pulida milliarder, dollardachi dollarda. Ha, endi biz uncha ja milliarder emasmiz, o'rtada yuramiz ish qilib. Zavodlari, fabrikalari bor deydi. Endi har bir insonni topgani halol bo'lsin. Kim topsa ham, meni birovga hech qanday g'usmatim yo'q. Men hamisha hech qanday birovga biror narsa bo'lsa, hamisha quvonaman. Shu o'zbeklar boy bo'laversa, men quvonaveraman. Shunday degandan endi hozir mana O'zbekistonda ham ancha odamlarimiz chetga chiqib, zavod fabrikalari bor, katta-katta korporatsiyalari bor. Rivojlanish bordi, rivojlandi. Mana 25 yil davomida qancha o'zbeklar tashqariga chiqib ketdi. Bular o'qidi, ilm oldi, tajriba orttirdi. Hozir dunyoning hamma joyida juda katta bizneslari bor. Siz beadablikka yo'l qo'ymang. Endi men jurnalistman, jurnalist xalqi shunaqa keladi, o'zi konkret javoblarni istaydi. Men ham konkret javob izlayapman. Odamlar aytganidek, zavod fabrikalaringiz bormi? Endi uncha jaz zavod fabrikalarimiz bo'lmasa ham, sherikli fabrikamiz bor. Gonkongda shu yuvelirni izlay ishlab chiqariladi. Shu asosan meni chetga chiqqandan keyin asosan men tadbirkorlik bilan shug'ullandim. Tadbirkorlik bilan shug'ullangandan keyin shu ishlarim ko'proq shu Gonkong bilan bo'ldi. Shu Gonkongda bor. Uncha katta bo'lmasa ham, ish qilib o'zimiz uchun o'zimizni mahsulotni o'zimiz ishlab chiqaramiz. O'sha sifati yaxshi bo'lish uchun, shuning uchun hamma tarafdan qulay bo'lgani uchun fabrikamiz bor. Ha, yaxshi. Bir kishi, bitta meniki emas, uch kishiniki. Ha, yaxshi. Endi sheriklaringizni so'ramay qo'yaveraman, mayli. Hozir siz mana Kanadadasiz, to'g'rimi? Da, Kanada. Kanadada nima qilyapsiz? Ha, ana endi buyog'i yaxshi bo'ldi. Men shu 93 yilda universitetni tamomlagandan keyin men Samarqand davlat universitetining rus filologiya fakultetini tamomlaganman. 93 yilda tugatgandan keyin ikkinchi mutaxassislikka o'qidim. Nima bo'yicha? Huquq bo'yicha. Uni tamomlamadim. Shu biznesga berilib qolib ketdi. Bir haliga toza poraxo'r bir domla bor edi. Shu jonimga tegdi, keyin shu o'qishni ham tashlab yubordim, keyin o'qimadim. Keyin men Dubayga keldim, shu Dubaydan boshladim ishimni. O'sha asosiy ishim meni shu tarjimonlikdan boshlandi. Chunki rus tilini biladigan odam kerak edi. O'sha endali SSR tarqalib, bo'linib ketgandan keyin endi hamma boshladi, hamma joyga borishdi. Rus tilini biladigan mutaxassislar kerak edi. Men shu bilan rus tilini bilganligim uchun shu Emiratda ish topdim. 93 yil shundan shu bilan ishlab ketdim. Bu borada turmushga chiqdim. Farzandli bo'ldim, keyin o'zimni biznesimni boshladim. Endi biznes boshlashdi. Men biznes boshlash sababini aytmoqchiman. Sabablari yo'q. Hozir Gonkongda zargarlik fabrikasi bo'lgan tadbirkor ayol bilan gaplashyapmiz va shu tadbirkor ayol qizchaligida qanaqa qizcha bo'lgan, qanday oilada tug'ilgan, qanday katta bo'lgan degan savollarim bor. Men oldin shu Kanadada nima qilayotganingizni aytib qo'ying, keyin tartib bilan gaplashamiz. Bo'pti, Kanadada mana 4 yildan beri Kanadada yashayapman. Bu Kanadada yashashimga sabab shu ikkita farzandim ham hozir o'sha dunyoning eng yaxshi universitetlarida ikkovi ham tahsil olyapti. Bittasi political science, qizim doktor bo'ladi, health science. Western University'da nima qilyapti, o'qishyapti Londonda, biz shu Torontoga yaqin. Men bu yerga kelganimdan keyin birdan biznesimni boshlamadim. Chunki men uchun Kanada umuman yangi davlat. Bu yerda masalan tax degan narsa bor. Dubayda free, u yerda tax yo'q. Shu uchun men bu yerga kelganimdan keyin birinchi o'qishga qaror qildim. O'qishga qaror qildimdagi Atlantic Business College'da o'qib master qildim. 18 oy o'qidim, master qildim.
2 yıl okudum. Bana yakında 4 ay oldu. Doktorluk disertasyonu yokladım. Международный бизнес управление, o şey küçük biznesdi. Rövajlantırış doğrusu da o şey ilmi işimde tügettim. Şu fakat okudum mı 4 yılda. Doktor Hasanova, gelin şu yerde virgül koyup duraylık. Gelin bolalikke kaytaylık. Kayerde tugulgansız, kande oylada tugulgansız. Men Samarkand oblası Payariq rayon, Çelek şahri, Xo'jaobod mahallasida, Xo'ja oilasida dunyoga kelganman 69-yilda. Bizlar oilada 5 ta farzandmiz, 4 ta qiz, 1 ta o'g'il. Men 3-chi farzandman. 75-yilda meni otam brigadir edi, o'sha kolxozda brigadir edi. Akasi kolxoz raisi edi o'sha vaqtlar. Dadam endi selxoz institutini bitirgan vaqtida birovga mototsikl olib beraman deb o'sha mototsikldan nima bo'lib halok bo'ldi 75-yilda. Men 6 yashar edim. Onam 29 yosh edi. Katta bola 9 yosh, kichkina bola 9 oylik qolib ketdik bizlar otadan. 75-yil shunday esimda bor. Men 6 yosh edim, lekin juda ham zarang edim kichkina vaqtimda. Shu onamni yig'laganlari ko'zimga oldimga hozirgacha keladi, tushlarimga kirib chiqadi. Shundan nima qilamiz bilan bir onamni o'rtog'i bor edi. Aytdi, uyda bitib o'tiravermang. Nima Hasanova, bozorga chiqish kerak, bozor yaqin, bozor hammani boqadi. 5 ta bolaga yegizish kerak, ichkizish kerak deb. Shunday qilib onamni bir balo qilib shu 6-7 oy o'tgandan keyin bozorga olib chiqishdi o'sha qo'shnilar. Shu bozorga eslayman, shu mantiqib sotdikda bir 2 yillar. 2 yil mantiq sotdik. O'shanda men 6 yoshman, mendan katta opam 8 yoshar, kattasi 10 yoshmi, 9 yosh katta opam. 3 ta qizni onam uyg'otardi soat oshqam 2 da, uxlayotgan vaqtida. Keyin aytardi, hamma onam yoyardi, xamirni yoyardi, biz mantiq bugardik. Oshqam soat 2 da. Qarang, 6 yoshar bola, 8 yoshar bola, 10 yoshar bola. Bu 80-yinchi yillarning o'rtasida endi? Yo'q, 75-yinchi yilda bo'layotgan gap bu. Ha. O'sha o'rusli davrida o'sha umuman qo'ymardi, milisa qo'yardi bizlarni. Keyin shu og'zimizni ochsak, og'zimizni uyqumiz kelib esnab ochsak, hech esimdan tushmaydi. Onam o'sha uxlovni olib, qo'lidagi uxlovni aytadi, "Og'zingni tiqib olaman. Ochma og'zingni" deydi. Men aytaman, shu har zamonda kulib onamga aytaman, "Agar bugungida aqlim bo'lganda men sizni sutka beraman" deydi. Ilojim yo'q edi da bolam, ilojim yo'q edi. Agar shunday qilmaganimda sizlar shunday bo'lmadilaring dedi. Shunday qilib onam bechara onaginam turmushga chiqmadi qayta. 29 yoshda qolib ketganidan shu 5 ta bola uchun o'tdi. Mana hozir 75 yoshdalar. Hojona, ko'zlarida nuri bor, qo'llarida bilagi bor. Meni o'sha payariqdagi, chelakdagi hamma biznesimni boshqaradi. Mashina ham haydaydi. Shu otamizdan Moskvich mashina qolgan edi. O'sha mashinani o'zi o'qib, haydab o'rgandi. U payt 75-yillarda ayol kishi mashina haydamardi qishloqlarda-da. Onam shu qishloqda ayoli, shuncha aytaman shu onamdan yuqqan o'minga. Shu qishloqda ayoli o'sha Moskvich mashinani haydab o'qib o'rgandi. Shu hozirgacha mashina haydaydi. Hozir Toyota'da yuradi. 75-ga kirgan oppoq pariday kampir demayman, yaxshi yosh ayol hali. Meni onam rosa ajoyib inson. Butun ko'p joylarga, dunyoni ko'p joylariga men bilan borgan. Endi xudo xolasa Kanadaga kelmoqchi. Ko'zlarida nuri bor, baquvvat, tetik, mashu hamma men bozor qurilishlariga yordam qildim. Keyin bitta savdo kompleksini qurdim shu o'zimda yashaydigan chelagimga. Shu foyda qilmasam ham mayli, shu yerdagi odamlar yaxshi nega nima yaxshi salonlar bu qildim, ichida kirib shu dam olsin, o'sha qilsin deb. Qachongi gaplar endi bu savdo kompleksini qilishlaringiz? Bu savdo kompleksini 2008 yilda qurdim, 1.5 million dollarga tushdi bu. 22 ta do'kon, shu magazin usti pasi, 22 ta do'konli shu katta yo'lning o'rtasida Alziyot markazi degan o'g'limni nomiga qo'ydik. Uni ham o'sha yerda bir hokim bo'lardi. Alziyot degandi, optashla deb. Alziyot deyish mumkin emasmish. Keyin Ziyot markazi qilib qo'ydik, savdo markazi qilib qo'ydik. Endi bilmadim, endi mumkindir Alziyot qilish.
o'sha magazinlarda hammasini men undan bir kommersiya maqsadda qilmadim o'sha narsani. O'zim tug'ilib o'sgan joyimga beray bir narsa. Meni qo'limda bor narsa. Men bilaman odamlarni. Odamlar 4 so'm, 5 so'm pul topsa, hammasi Toshkentga bor, Toshkentdan qiladi. Chunki Toshkentda foyda ko'p. A meni propiskam Toshkentda. Toshkentdan qurishi mumkin edi o'sha narsani. U 15-20 yildan beri meni propiskam Toshkentda. Lekin o'shani Toshkentdan qilmay, o'sha o'zimni chelayimga qildim. O'sha bironta qarindoshim o'tiradi hozir. Unisi o'tiradi, bunisi o'tiradi. Shu bergan puli shu o'zini, shu arendasini qoplaydi. Arendasidan bergan pullar boyagi 8-10 million unaligisi bor, taksi bor. Nima deydi? Soliq deymi? Soligini qoplaydi. O'sha o'tirdi, keyin endi aslida yaxshi bo'lar. U yerda na gaz bor, na svet bor normalni. Mana parikmaxistlar bor, ayollarning saloni bor, ichiga jihoz, o'zini jihozi bir 40 ming dollarlik jihoz, Italiyadan kelgan bir 6 ta 7 ta qiz ishlaydigan hamma narsasigacha olib qo'yganman. U yerda faqat временно ishlaydi, issiq bo'lgan vaqtida, qishda gaz yo'q. Yana yopib ketadi, yana keladi, shunaqa qilib yotibdi. Shoira, tushunarli. Qarang-da, mana chet davlatlardagi biznesingizni qo'yaylik. Hozir siz aytgan hikoyadagi bitta jumlani yulib olmoqchiman. Siz aytdingiz, tug'ilib o'sgan yurtimda savdo kompleksi qurdim va 1,5 million dollarlik u dedingiz, ha? Da. Ancha muncha tinglovchi shunaqa gapni eshitib, esini yo'qotib qo'yadi. 1,5 million endi ancha ko'pchilik shunaqada endi. Ko'pchilik 150 dollar topa olmayapti. Siz 1,5 million deb. Yo'q, Toshkentlarda 10 million dollarlarni pul demaydi o'zbeklar. Hozir nima deyapsiz? Bilaman endi, unaqa 100 million dollarni pul demaydiganlar ham bor. Endi shuni siri nimada? O'zi umuman suhbatimiz sizni muvaffaqiyatingizni siri to'g'risida-da. Endi bilasizmi, muvaffaqiyat siri bitta narsa. Masalan bor-ku. Muvaffaqiyat bu muvaffaqiyat degan narsa bu mehnat, mehnat, yana mehnat. Bu odamda insondagi iqtidor bo'lgan bilan talant bu всего 10%, qolgan 90% mehnat. Men juda qattiq ishlaganman. Masalan, men 5 soat uxlar edim. 25 yil men 5 soat uxlab, endi Kanadada mana hozir bemalol 10 soat bemalol uxlayman. Chunki hozir mana katta proyekt qilyapman. Xudo xolasa mana shu proyektimiz o'zimni brendimni qilyapman. Mana shu xudo xolasa yozda o'shani ochilishi bo'ladi. Buni Kanadan davlati ham biladi. Kanadski brend qilyapman. Shu maqsadim shu edi o'zi. Shuncha men shoshilmadim bu yerda biznes ochishga. Avval o'qishimni, bilimimni mustahkamladim. Endi shu muvaffaqiyatni sababi bu faqat mehnat. Mehnatdan boshqa hech narsa emas. Odamda to'g'ri, odamda o'sha masalan undan keyin haligi ham bo'lish kerak. Masalan borki background deydi ingliz tilida. Masalan meni o'sha bolaligimdagi onam bilan bozorga borib, mant sotib, o'sha bozorda pishiganim, chunki men o'sha mushtayligimdan pul sanaganman. Aytadi, pul sanagan bola buziladi dedi. Yo'q, pul sanagan bola zo'r odam bo'ladi. Pul sanardik bizlar. Hammamiz, xudoga shukr, hammamiz o'qimishimiz bizlarda. O'sha mehnat keyin albatta insonda birinchisi mehnat bo'lsa, ikkinchisi albatta o'sha qandaydir tajribasi bo'lishi kerak. O'sha nima deydi? O'sha xamirdan kelish kerak. O'sha nima deydi? O'sha katta xamir desak, o'shandan kelish kerak o'sha inson. O'sha biznesga yaqin joydan, o'sha savdo sotiqni biladigan joydan. U tomdan tarasha tushganday bo'lib, bir katta bir amaldorning bolasi puli bo'lgan bilan, ha degan bilan biznes qila olmaydi. Yo'qotib qo'yadi pulini. Bilmaydi u. U pulini ham yeb qo'yadi, u puliga hech qanaqa men ko'rdim shunaqalarni. Chunki xoromdan kelgan pul xoromga ketadi. Biz o'sha bolaligimizda, mushtayligimizdan faqat pul, pul, pul deb mana shu pul topamiz. Bizlar bola bo'lib o'ynaganimiz yo'q. Bola bo'lib to'yga borganimiz yo'q. Shanba bozor kuni eshigimizga yozib qo'yardik. Mehmon kelish mumkinmi? Mehmon qabul qilinmaydi deb. Oshqon bilan bizlar bir 2-3 yil mant sotganimizdan keyin bizlar 91 yilgacha ana o'risdan kelar edi muzlagan baliq. Rossiyski baliq bilasizmi yo'qmi? Spinka degan baliq. O'sha baliq mintay degani ham bo'lardi. Ha, mintay. Ha, ana shu bilasiz. Ana shu mintay bizlarni boy qilgan.
bir kunda bir bozor kunlari 10-15 pochka bal sotardik. Har bitta pochka 33 kilogramdan. Shanba kuni ertalabdan kechgacha yuvib, tuzlab taxlar edik. Bu bozor kuni ertalab soat 3dan abiddan keyin 3gacha men katta qozon bo'lardi. O'sha qozonga bir 40 kilolik moy desam, belimda chopan kiyib, sin bilan baylab o'sha baliqni qovurib berardi, mendan keyingi singlim bilan ukam velosipedni orqasiga bog'lab, onam g'obar berardi, onam sotib urardi. Kilosini necha puldan sotardinglar? Kilosini. Agar normalni bozor bo'lsa, 2,5 so'mdan sotardik. 2,5 rubldan-da endi. Ooo, men bechorga so'ramayapman, to'xtang-da. To'xtang shoira. 2,5 so'mdan sotgan bo'lsanglar, men bechorga so'ramayapman, chunki o'sha muzlagan mintayni xomini kilosi necha pulligini bilaman-da. 49 tiyin bo'lardi. 45 tiyin-da? 45 tiyin yoki 49 tiyin bo'lardi. Ha, 50 tiyin, 45 tiyin. To'g'ri. Shu 50 tiyin atrofida, to'g'ri. 2,5 so'm sotar, uni moyiga ajratasiz, o'tiniga ajratasiz, uniga ajratasiz, to'g'rimi? To'g'ri, to'g'ri. O'shanda ham foyda qoladi. Lekin bilasizmi, bizda paxta tomon bo'lgandan keyin noyabr, dekabr oyi sezon bo'ladi. Bir kilo baliq 400 so'm, 400 so'm bo'ladi. Bir kunda 450-500 so'm bizga bozordan foyda qiladik. Hammamiz o'tirib faqat pulni sanab bo'lmagancha hech kim o'qit emadi. Yangi avlodga tushuntirib qo'yay, to'xtang. Yangi avlodga eslatib qo'yay, o'sha paytda shoira mintayni 4 so'mdan sotib, bir kunda 400 so'm, 450 so'm foyda olgan paytda, masalan, injener oshib ketsa 200 so'm oylik olardi. Bir oylik maosh. Ha, yo'q endi men sal qo'shib aytdim. Mana shundan chiqarib olsa bo'laveradi. Qanday foyda ko'rishganini. Ha, gapiravering. Ha, endi mehnat qiladi. Keyin ana bu bebozor kunlari ham bizlarda haligi aylovat deydi seshanba kuni. Bilmayman tushunasizmi yo'qmi? Bizlarda seshanba kuni aylovat deydi. Aylovat kuni bir 3 pochka sotardik, bozor kuni 10 pochka, 15 pochkagacha sotardik-da. Bebozor kunlari 1 pochka ketadi. Har kuni 1 pochka sotardik. 1 pochka bo'lsa, bozor yaxshi bo'lib qolsa, onam darrov aytardi, tez yana 1 pochkani qovurib, tez sotib olaylik deb. Ya'ni bozorda anov qilmay qolgan. Hech esimdan chiqmaydi, men baliq sotayotganimda Baxtiyor Xolxo'jayev degan atsiz bor-ku. Xo'sh. Ana shu kishiga 2 kilo baliq sotganman bolaligimda. Hech esimdan chiqmaydi. Bir ko'rsam aytaman deyman, bir kun to'yda o'tirib qoldi, u kishi o'zimizdan bo'ladi, garashalik xo'jalardan. O'sha kishiga 2 kilo baliq sotganman 5 so'mga. 2,5-dan 5 so'mga sotganman, o'shani eslayman. Aylovat iz nima? Men tushunmadim to'g'risi. Aylovat nima? Aylovat degani seshanba kuni aylovat deymiz bizlar. O'zimizda dialektimizda, o'zimizda anaqamizda jargonim nima deydi? Shevamizda. Bizlar shevamiz Toshkent emas-ku. Keyin undan keyin yana bitta narsani aytay. Ayting. Sarvar Usmon, eshiting. Undan tashqari onam bilan men faqat plan qilardik. Men onamni o'ng qo'l edim. Bilmayman nimagadir onam faqat men bilan maslahat qilardi. Bizlar bozorga borib, bozordan mol olar edik. U yerda bir Hamza degan boboy bor edi, dadamni biladigan, juda kelin poshsha deb hurmat qilardi onamni. O'sha Hamza pochcha onamga yosh bir mol berardi bolasi bilan. Bu haftasiga biz chiqarib sotsak 50 so'm, 100 so'm yana foyda qilardi. Men mol tarqasam, haydab ketardim. Onam ertalab soat 5da shoyda ketdik deyardi. Men turar edim. Hech esimdan chiqmaydi. Onamni qora baxmal kostyum paltosi bor edi, tugmalari katta-katta. Lekin boshiga bunaqa shor ro'mol urardi. Lekin o'sha chopon, o'sha qora baxmal paltani shunday yomon ko'rardim. Men bilmayman nimaga. Tugmalari katta-katta baxmal palto edi-da. O'shani kiyib olardi onam. Sigirni yetalab ketaverardi. Men orqasidan cho'p bilan urib ketaverdim. Bir kun ketayotsam, shu trama paytimikan? Biror uyqurgan ekan, katta handaq qozgan ekan-da. Handakni ichi to'la suv ekan. Keyin men shu qattiqroq urib olsam sigirni, haligi sigir tushib ketsa bo'ladimi? Handakka. Keyin oyim, qarang, mol ochchig'i, jon ochchig'i. Onam yoshi to'pladi endi 35 yoshlarda. Onam o'zini handakka ot. Onam o'zini handakka ot, o'sha sigirni chiqardi. Bu yerda bola chasib qolgan
deydi bolacası. Kiyin onam loy bu kömestigirimiz. Kiyin bozarga satalmadık. 50 somdan kaldık. Kiyin oayım ikimiz yığlap kapı bulup sigir dop geldikten ki çomuldurduk. Şitip molan almaştırgamız. Aytadı yani ınma. Şun bola. Kapı çıkandı dümünü gitmedim deyip. Endi men aytaman, hamma narsa qildik, faqat ikkita narsa qilmadim. O'g'irlik qilmadim, g'arlik qilmadim. Topgan pulim halol, tilim uzun, hech kimdan men tilim qisqa joyi yo'q. Mana men salkam 25 yildan beri O'zbekistondan tashqaridaman. Masalan, qachon O'zbekistonga borganimda yo kiritganimda yo chiqayotganimga bironta odam menga bir og'iz bunday gapirgan yo'q. Shoira, juda uzoq gaplashishimiz mumkin. Muvaffaqiyatingizning sirini men tushunganday bo'ldim. Keling, so'nggi savollardan birida mana doktor Shoira Hasanova shu kunda Kanadada. Nima uchun O'zbekistonda emas? Juda yaxshi savol. O'zbekistonda nima uchun emas? Endi men O'zbekiston o'sha 20 mustaqil bo'lgan vaqtida O'zbekiston men universitetni bitirganimda meni sotsiologiya fakultetiga ishga chaqirdi, oyligi $10 edi. O'sha paytda meni tuflim o'zi $100 edi. Men ishlaymanmi $10? Qayerda ishlamayman. Chet elga chiqdim, chet elda ishladim. Bu chet elda pul ko'rgan odam, katta-katta oylik olgan odam, chunki menda men grammatniman, men 8 tilda bemalol gaplashaman. Grammatniman, ishimni bilaman, o'zimni ishimga pishiqman, birovga haqimni bermayman men. Nima deydi? Haligi Shaddod Rahmonda. Keyin sezilib turibdi. Ha, o'shandan keyin boyagi ildiz qo'yganingizdan keyin inson bir joyda ko'karadi. Xohlovdim men ham O'zbekistonda ko'karishdi. Lekin men bugun afsuslanmayman. Chet eldaligimda. Hozir chet elda, hozir global bo'lib ketdi. Bir qadam xohlagan vaqtim onamda olib uchib boraman. O'tiryapman, samolyotga ketyapman-da. Shu uchun aytaman, o'sha keyin oilaviy sabablar ham bor bu yerda. Oilaviy, chunki meni turmush o'rtog'im o'zbek emas, o'sha boshqa davlatni fuqarosi bo'lgandan keyin даже menda bir fikrlar ham bor edi bundan 10 yil oldin. Men shu Dubaydan O'zbekistonga ko'chsam meni Dubayda ham investitsiyalarim bor, uylarim bor. Men ko'chsam O'zbekistonda biror narsa qilaman deb, lekin O'zbekiston davlati xo'jayinimga rezident viza bermadi. Qabul qilmadi. Keyin men erimni ko'chaga tashlab, ikkita bolam bilan O'zbekistonda yashash uni ham iloji bo'lmadi. Keyin ilojim yo'q. Keyin yana Dubayda yashayverdik. Keyin mana shu 4 yil oldim. Keyin Kanada bizga ma'qul kelib qoldi. Chunki men bolalarni o'qishini men nima qildim? Chunki bu yerda o'qish yaxshi, imkoniyatlari katta bu yerda. Shuning uchun ham rivojlangan yaxshi, tinch davlat, tinch bir yer, juda ham tinch. Bu yerda sog'liqni saqlash juda ham yaxshi, sog'liq, mana meditsinalari yaxshi. Keyin havosi toza. Odam to'yib nafas oladi. Demak, Kanadada qolmoqchisiz, a? Endi borku, men Kanadada qolaman debsam ham yolg'on bo'lsa kerak. Endi baribir meni O'zbekistonda uy joyim bor. Boya aytganimdek, ozmi ko'pmali bozor quraman deb mendan $500,000 oluvdi haligi allab hokim. Bozorni endi oz buzib tashladi, bilmayman nima bo'ladi, nima qo'yadi. Uni yozdim ham prezidentga, 2 marta yozdim ham. Yana o'sha hokimga aytib, hokim javob berdi. Hokim yana qaytib javob berdi, bilmayman. Yangi bozor edi. 2010-yilda men o'sha yerga haligi O'ktam Barnoyev hokim edi o'shanda. Ali aytdi, hokim uyimga keldi iftor qilganimda, aytdi, yordam bering, sizda imkoniyatingiz bor. Deb shu bozor yangi bo'lib qolsin, siz bozorda katta bo'lgan ekansiz dedi. Ha, mayli bozorda katta bo'lganman, mayli yordam beraman deb $150,000 berdim. Keyin menga 10 magazin beramiz dedi. Ha deb indamadim, mayli deb qoldim. O'sha 10 magazinni berdi, $150,000 deb berdim. Shu bilan mana 2010-yil bo'ldimi? Mana hozir o'sha yangi qurgan bozorni buzib tashlab, paxta ishlab chiqaradigan fabrika qilaymiz u yerda. Shoira, bu alohida katta mavzu. Keling, eng oxirgi savolimni beray. O'zi umuman bermoqchi emas edim shu siyosatga aralashadigan savollarni, lekin siz tadbirkor bo'lganingiz uchun bermasligim yo'q, bermasligim mumkin emas. Mana prezident Mirziyoyev tadbirkorga keng yo'lni va'da qildi.
shu sohada olib borilayotgan siyosatni qanday baholaysiz? Men avvalambor mana shu Mirziyoyev prezident bo'lgandan keyin mana nima radiolardan eshityapman, nima qilyapman. Yaxshi bu masalan yaxshi aytyapti, lekin o'sha amalda bo'lyaptimi? Mana meniki o'sha aytdi, ikkita dedi, ikkita ish o'rni yaratgan odamni dedi, boshimga qo'yaman dedi. A men 100 ta odamga ish o'rni yaratdim. A meni biznesimni yo'q qildi hokim, hech nima qilmadi-ku. Qanday men ishonsam bo'ladi? Kimga ishonaman? Masalan, Mirziyoyev aytgan gaplari juda ham chiroyli gaplar. Masalan, jaydari qilib aytyapti. Ey odamlar, unday qilmaylik, endi u zamonlar o'tib ketdi. Ishlaylik deb. Yo bu yerda ikki hokimiyatchilik bor bu yerda. Yo odamlar o'sha o'rganib qoldim, o'sha 25 yil botqoqqa botgan davrdagiday haliga ishlashga. Ha, unday bo'lmaydi-da. Prezident bo'lgandan keyin qaror chiqardimi, o'sha qaror ijro bo'lish kerak. Ijro bo'lmasa, o'shani tartibga solish kerak. U qaror bo'lib qolaveradi. A men yozdim, Mirziyoyevga yozdim, Mirziyoyevga yozsam, hokimga jo'natdi. Aytyapman-ku. Unisiga borsa, bunisiga jo'natib, bunisiga borsa, bunisiga jo'natib. Endi umuman qilib aytganda, umumiy qilib aytganda, to'g'ri, masalan, tadbirkorga yo'l ochaylik, tadbirkorga unday qilaylik, tadbirkorga bunday qilaylik. Hozircha bular hammasi menimcha sal bu gapday bo'lib turibdi. Lekin men endi O'zbekistonda emasman, lekin o'zimda misolimda menga hech qanday ta'sir qilgan yo'q. Men u kishidan juda katta umidlar qiluvdim. Yozgan vaqtimda tushuntirib yozdim, inglizchalab yozdim, o'zbekchalab yozdim, ruschalab yozdim. A 5 varaq insho yozib yuboribdi hokim menga. Ha, bunday qilyapsiz, bunday qilyapsiz deb turib yolg'on yashiqdi. O'sha senator edi o'sha hokim. Nega o'shani bir chelak tayariq rayonni bir qadam Qoraqalpog'istonlarga boryapti. Tayariqda bir marta kelib ko'rmaydimi? Qani dehqon bozor qayerda? 2010 yilda qurilgan. Mingta odam ishlayotgan bozorni yo'q qildi hokim. Mingta odamni rizqini qiydi. Tushunarli. Eng so'nggi gap, muvaffaqiyatingizning sirini gaplashdik. Shu kunda O'zbekistonda ishini boshlayotgan tadbirkorlarga siz nima degan bo'lardingiz? Qanday maslahat bergan bo'lardingiz? Birinchidan, mana shu bugun O'zbekistonda, O'zbekistondami, tashqaridami, farqi yo'q. Men 5 ta narsani aytgan bo'lardim. Birinchi, o'sha biznesni boshlayotgan odamda savod bo'lish kerak. O'sha biznesni bilish kerak. Ko'r-ko'rona o'zi hech narsani bilmagan holatda bironta biznes qilmasin. U bilish kerak biznesda. Birinchi foydasini emas, birinchi zararini hisoblash kerak odam. Ana shuni aytaman. Ikkinchisi, albatta bu og'ir mehnat, mehnatdan qochmash kerak. Kamroq uxlash kerak, mehnatdan qochmash kerak, hamma narsaga diqqatli bo'lish kerak. Keyin albatta o'sha connection dedi, o'zbekchasiga nima deydi? Aloqalar. Nima deydi? Aloqa, munosabatlar bo'lish kerak. Munosabatlar albatta bo'lish kerak. Bu munosabatlarsiz biznes yaxshi yurmaydi. To'rtinchisi, o'sha qiladigan biznesi raqobatbardosh bo'lish kerak. Nima qilsam, u servis sohasidami? Ishlab chiqarish sohasidami, qurilish sohasidami agar bozorda turaman desa. Beshinchisi, oila muhitida o'sha ayoldir, erkakdir, o'sha insonga sharoit bo'lish kerak. Shu erkin biznes qilish uchun. Uni sayohat qilishi bor, biznes traveling, biznesga ketishi bor, boshqa mitinglari bor. Ana shu narsalar qonun. Albatta o'zini ekanishni albatta o'zini kapitali bo'lishi kerak. Rahmat sizga shoira, aziz tinglovchi, Kanadada yashayotgan o'zbekistonlik millioner ayol shoira Hasanova bilan, doktor Hasanova bilan suhbatlashdik. Salomat bo'ling, shoira. Rahmat. Ayollarni bir tabriklab qo'yaydim. Marhamat qiling. Marhamat qiling. Bugun mana 8-mart xalqaro xotin-qizlar bayrami. Men butun O'zbekistondagi onajonlarni, opa-singillarni, qizlarni, nafaqat O'zbekiston ichidagi, O'zbekistondan tashqaridagi hamma ishlayotgan opa-singillarni, qadoq qo'lli opa-singillarni hammasini chin qalbimdan bayram bilan tabriklayman. Oilalariga tinchlik, barkamollik,